salom aziz o'quvchilar bugungi mashg'ulotimizda ma'lumotlar bazasini tekshirish va ma'lumotlar bazasida ma'lumot xavfsizligi masalalaridan xabardor bo'lish ko'nikmalarini o'rganasiz yettinchi amaliy ko'nikma ma'lumotlar bazasini sinovdan o'tkazish sinovdan o'tkazish biror narsaning ishlashiga ishonch hosil qilish uchun sinash biror dastur yaratilganda uning ishlashini albatta sinovdan o'tkazish kerak agar sinov to'g'ri o'tkazilmasa kerakli natijalar olinmaydi misol uchun shifoxonaning ma'lumotlar bazasi sinovdan o'tkazilmagani sababli qandaydir xato yuz bersa insonlarning hayoti xavf ostida qolishi mumkin ma'lumotlar bazasini sinovdan o'tkazish quyidagicha amalga oshiriladi nimani sinovdan o'tkazish kerakligi aniqlanadi har bir elementni qanday sinovdan o'tkazish kerakligi belgilanadi keyin amaliy bosqichga o'tiladi sinovdan o'tkazish jarayoni va natijalarni to'g'ri ekaniga ishonch hosil qilinadi birinchi mashg'ulot quyidagi savollarning javobini daftaringizga yozing avval ma'lumotlar bazangiz sizga kerakli barcha maydonlarni o'z ichiga olganini sinovdan o'tkazing Ultimate League ma'lumotlar bazasining quyidagi tarifiga diqqat qiling tashkilot Ultimate League deb nomlangan kompyuter o'yinlari musobaqasini o'tkazadi ishtirokchilar tanlovga kirish uchun pul to'laydi so'nggi 6 oy davomida o'yinlarda qatnashadi ular qancha ko'p o'yinda g'alaba qozonsa shuncha ko'p ball to'playdi yakunda eng ko'p ball jamlagan o'yinchi musobaqa g'olibi bo'ladi o'yinchilar uchta yosh guruhidan biriga tegishli bo'lishi kerak altimetlik tashkilotchilari musobaqa qatnashschilarining sevimli o'yin turini bilishni istaydi endi ma'lumotlar bazasidagi jadvalingizga qarang altimetlik ma'lumotlar bazasi tarifidagi har bir gapni o'z bazangiz ma'lumotlari bilan solishtiring ma'lumotlar bazangizda tushib qolgan biror element bor ekanmi agar bo'lsa xavotir olmang yangi maydon qo'shing ikkinchi mashg'ulot quyidagi savollarning javobini daftaringizga yozing har bir maydon uchun to'g'ri ma'lumot turini tanlaganingizni tekshiring ma'lumotlar bazasiga biror yangi ma'lumot kiriting har bir maydonga to'g'ri ma'lumot turini no joylashga diqqat qiling masalan agar raqam so'ralsa raqam kiriting sana so'ralgan joyga sana kiriting xato ma'lumot ham kiritib ko'ring masalan sana yoki raqam maydoniga ism yozib ko'ring va nima yuz berishini kuzating ma'lumotlar bazangiz ma'lumotlarni to'g'ri kiritish imkonini beradimi ma? 3 mashg'ulot quyida berilgan 3 bosqich yordamida ochiluvchi ro'yxatning to'g'ri yaratilganini tekshiring yosh guruhi maydonining ma'lumot turiga Lookup wizardni tanlang i will type in the values that I want tanlovini belgilang next tugmasini bosing birinchi qatorga 8 dan 12 yoshgacha ikkinchisiga 13 dan 17 yoshgacha va so'ngisida 18 va qo'shuv belgisi ya'ni 18 yoshdan kattalar ki ma'lumotini kiriting va finish tugmasini bosing Datasheet view ko'rinishiga o'ting jadvalni saqlang yosh guruhi yosh guruhi yosh guruhini kiritish uchun katak ustiga bosing va strelkani bosing ko'rib turibsizki biz kiritgan tanlovlar ro'yxatda paydo bo'ldi ushbu maydonga validatsiya qoidasini o'rnatish uchun buning uchun dizayn view rejimiga o'ting validatsiya qoidasi o'rnatilishi kerak bo'lgan maydonni tanlang ekranning pastki qismidagi ekranning pastki qismidagi field properties b ekranning pastki qismidagi field properties bo'limidan validation rule qatorini no toping u yerga qo'shtirnoq ichiga tanlovlarni kiritib maydon ichiga qo'shtirnoqlar orasiga kiritilishi mumkin bo'lgan ma'lumotlar ularning orasiga or so'zini yozib chiqing masalan sakkiz o'n ikki or o'n uch o'n yetti or o'n sakkiz plyus jadvalni saqlab View rejimiga o'ting va yosh guruhiga belgilangan yozuv belgilangan tanlovlardan boshqa ma'lumotni kiritib ko'ring masalan 5. ko'rib turganingizdek bizda validatsiya qoidasi borligini ko'rsatadi agar biz to'g'ri ma'lumotni kiritadigan bo'lsak bunday muammo bo'lmaydi to'rtinchi mashg'ulot altometlik nomli ma'lumot bazasida ishtirokchilarning sevimli o'yin turlari ko'rsatilgan ochiluvchi ro'yxat to'g'ri ishlayotganini tekshiring 5 mashg'ulot ma'lumot kiritish shakli to'g'ri ishlayotganini quyidagi topshiriqlar yordamida sinovdan o'tkazing ma'lumot kiritish shaklini oching yangi yozuvni tanlang yangi o'yinchi uchun ma'lumotlarni kiriting ma'lumotlar bazasini yoping keyin qayta oching agar hozirgina kiritgan o'yinchingiz shu yerda bo'lsa demak form elementi to'g'ri ishlayapti ma'lumotlar bazasiga ma'lumotlar tartib bilan kiritilgani tekshiriladi ushbu amal verification deb ataladi verification biror ma'lumotning uning asli bilan bir xil ekani va tartib bilan kiritilganini tekshirish u ma'lumotlarning to'g'riligini emas balki so'ralgan ma'lumot kiritilganini tekshiradi ma'lumotlar bazasiga kiritilgan ma'lumotlar ularning asli bilan solishtiriladi ehtimol ma'lumotlar qog'oz parchasidan ko'chirilgan bo'lishi yoki ma'lumotlar tegishli bo'lgan shaxs yaqin atrofda bo'lishi mumkin ma'lumotlar bexato kiritilganiga ishonch hosil qiling sakkizinchi amaliy ko'nikma ma'lumotlar xavfsizligi ma'lumotlar shaxsiy va qimmatli bo'lishi mumkin ba'zi kimsalar boshqa birovlarning qayerda yashashi nimalarni xarid qilishi va hordiq chiqarish uchun nimalar bilan shug'ullanishi kabi ma'lumotlarni aniqlash uchun ko'p pul sarflashga tayyor yuqorida misol keltirilgan ma'lumotlar raqamli iz deb ataladi internetda qilingan har qanday harakat foydalanilgan veb sayt ma'muriyati tomonidan saqlab olinishi mumkin misol uchun nega ekranda biroz oldin ko'rib chiqilgan narsalar haqida reklama chiqadi veb sayt ko'rilgan ma'lumotlarni qayerdan biladi qidirilgan ma'lumotlar tarixi kompyuterda saqlanadi veb saytlar foydalanuvchilarga qiziqarli turlgan mahsulotlar reklamasini chiqarish uchun ushbu aniq ma'lumotlarga tayanadi bu raqamli izdan ijobiy foydalanish namunasi hisoblanadi reklama qiluvchilar uchun ijobiy foydalanuvchi esa reklamalardan bezovta bo'lishi mumkin raqamli izdan salbiy maqsadda ham foydalanish mumkin do'stlarimizdan biri biz yoqtirmaydigan fotosuratni internetga joylasa nima bo'ladi o'sha fotosurat internetda butun umr davomida saqlanib turishi va uni biz haqimizda batafsil bilishni istagan har qanday inson masalan kelajakda ish beruvchilar ham ko'ra olishi mumkin mashhur insonlarning fotosurati ko'p holatda ularning ruxsatisiz internetga joylanadi bu qanchalik to'g'ri ularning fotosuratlaridan boshqa reklama uchun foydalaniladi lekin mashhurlarning ham shaxsiy daxlsizlik huquqlari borku shuningdek ma'lumotlar jinoyatchilar tomonidan ham salbiy niyatda ishlatiladi ular ism tug'ilgan sana va manzil kabi ma'lumotlardan foydalanib yolg'on akkauntlarni ochishi va shaxsga tegishli pullarni o'zlashtirishi hech gap emas ma'lumotlarni xavfsiz saqlash dolzarb ahamiyatga ega bu orqali ularning o'g'irlanish ehtimoli kamayadi lekin bu umuman o'g'irlanmaydi degani emas agar boshqalarga oid ma'lumotlar bo'lsa nimalar saqlash mumkin va mumkin emasligini bildiruvchi qonunlar bilan tanishib chiqish kerak ushbu qonunlar ma'lumotlar himoyasiga oid qonunchilik deyiladi qoidalardan biri boshqalar haqidagi daxlsiz ma'lumotlarni saqlash mumkin emasligi yoki boshqalarning ma'lumotlari xavfsizligini ta'minlash kerak ekanidir quyidagi jadvalda ma'lumotlar bazasini himoya qilishning ayrim usullari tavsiflangan. ma'lumotlar bazasida yuqoridagi sozlamalarni faollashtirish shart emas lekin ularni nimaligi va qo'llanish maqsadlarini bilish kerak kirish huquqlari va ko'rish huquqlari o'zaro farqlanadi ayrim insonlar ma'lumotlar bazasiga read only ruxsati bilan kira oladi lekin ular barcha ma'lumotlarni ko'ra olishi mumkin boshqa insonlar esa ma'lumotlar bazasiga write read ruxsati bilan kira oladi lekin ular ma'lumotlar bazasining bir kichik qismini ko'rishi mumkin bo'ladi sakkizinchi amaliy ko'nikmaning birinchi mashg'uloti quyidagi vazifalarning javobini daftaringizga yozing ultimate altimatlig tashkilotchilari ma'lumotlar bazasidagi ma'lumotlarni qanday qilib xavfsiz saqlashni bilishi kerak yuqorida o'rgangan axborotlardan foydalanib ultimate altimatlig tashkilotchilari ma'lumotlarni xavfsiz saqlay olishning ikki xil usulini tushuntirib bering aziz o'quvchilar bu darsda o'rgangan bilim va ko'nikmalaringizni mustahkamlab borishni yoddan chiqarmang aziz o'quvchilar bu darsimizda bilim, o'rgangan bilimlaringizni mustahkamlab borishni unutmang keyingi darsimizda ma'lumotlarni matn bilan ishlash va jadval bilan ishlash dasturlariga yuborishni o'rganasiz e'tiboringiz uchun rahmat